Tarixdan ma'lumki, cho'g'lanma lampochkalar O'zbekistonga bundan taxminan 100 yillar oldin kirib kelgan. O'z davri uchun u beqiyos mo'jiza bo'lganiga shak shubha yo'q albatta. Ammo taraqqiyot bir joyda to'xtab turmaydi. Bugungi kunda butun dunyoda cho'g'lanma lampalar o'z o'rnini energiya tejovchi svetodiodli lampalarga bo'shatib bermoqda. Chunki yangi avlod lampalardan foydalanish cho'g'lanma lampalarga qaraganda 5-10 marta samaraliroq. O'z navbatida dunyoning ko'plab davlatlarida endilikda cho'g'lanma lampalardan foydalanish qat'iyan taqiqlangan. Binobarin O'zbekiston ham ana shunday mamlakatlar qatoriga kiradi. Davlatimiz rahbarining 2017-2021 yillarda qayta tiklanuvchi energetikani yanada rivojlantirish, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohada energiya samaradorligini oshirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi qarori hamda Vazirlar Mahkamasining energiya tejamkor lampalarni mamlakatning o'zida ishlab chiqarilishini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroridan kelib chiqib, cho'g'lanma lampalarni 2016 yil 1 iyuldan boshlab chiqarilishi, 2017 yil 1 yanvardan sotilishi to'xtatilgan. Lekin savdo nuqtalarida shu turdagi lampalar hamon sotilayotgani kuzatilmoqda. Tadbirkor va xaridorlar go'yoki hech narsani bilmaydigandek, xuddiki bu haqdagi qarorlar ular uchun hech narsani anglatmaydigandek tutishmoqda o'zlarini. Aslida ushbu qaror hamda unda belgilangan me'yorlarning mazmun mohiyatini hamma biladi. Axir energiya qanchalik kamroq sarflansa va bir marta qo'ygan chirog'imiz uzoq vaqt beminnat xizmat qilsa, bu har taraflama foyda ekanligi kundek ravshan. Ammo shu joyda aholi, xususan iste'molchilarga muhim jihatni eslatib o'tmoqchimiz. Cho'g'lanma lampalardan foydalanish energiya tejamkorlik nuqtai nazaridan bugun samarasiz amaliyot hisoblanadi. Chunki ularning foydali ish koeffitsiyenti 5% dan kamroqni tashkil etib, bu elektr energiyasining 95% issiqlikka, faqatgina 5% yoritishga sarflanishini anglatadi. Energiya tejaydigan svetodiod lampalarning ishlash davomiyligi cho'g'lanma lampalarga nisbatan 10 barobarga ko'proq bo'lib, yorug'lik samaradorligi 4-5 marta yuqori. Demak, energiya tejamkor lampalardan foydalanish avvalo aholining elektr tokiga nisbatan xarajatini kamaytiradi. Bu orqali davlatning energiya tejamkorlik siyosatiga biroz bo'lsa-da hissa qo'shiladi. Yana bir tomoni, bu bilan mamlakatimizda cho'g'lanma lampalarning noqonuniy savdosi-yu chegara va aylanma yo'llar orqali olib kirishga bo'ladigan urinishlar kamayishi mumkin. Talab bo'lmagan joyda taklif ham bo'lmaydi axir. Yilda davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tomonidan O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasida o'tkazilgan 122 tezkor tadbir davomida 1 million dona mana shunday cho'g'lanma lampalar noqonuniy ravishda aylanma yo'llar bilan olib kirilayotganligi aniqlangan va ular tegishli tartibda musodara qilingan. 2019 yilning o'tgan davr mobaynida esa jami 66 holat bo'yicha 200 ming dona elektr lampasi musodara qilindi. Yaqinda Toshkent shahridagi chegara qo'shinlariga qarashli omborlardan birida aylanma yo'llar bilan olib kirilgan cho'g'lanma lampalarning katta partiyasi mana bunday tartibda yo'q qilindi. Kimlardir jonini xatarga qo'yib olib kirgan mahsulotlar qudratli texnikaning ballonlari ostida kunpayakun bo'ldi. Arzimagan pul evaziga jonini garovga qo'yib, chegaradan turli xildagi buyumlarni, ayniqsa O'zbekistonda taqiqlangan mahsulotlarni noqonuniy olib o'tishga urinayotgan kimsalar har doim ham qilayotgan qilmishlarining oqibatini tushunib yetarmikin? Yana bir achinarli tomoni shundaki, bular orasida oson pul topishni ko'zlagan o'smirlar ham uchramoqda. Bugungi kunda ba'zi fuqarolarning mana shunday noqonuniy xatti-harakatlari-yu turli hiyla va nayranglariga qarshi kurashish maqsadida chegarachilarimiz muhim chora-tadbirlarni amalga oshirishmoqda. Shuningdek, chegaraoldi hududlarida yashovchi aholi o'rtasida turli profilaktik tadbirlar ham o'tkazilyapti. Shu o'rinda xom xayollar bilan chegaradan turli tovarlarni pinxona olib o'tishga urinayotgan qo'shtirnoq ichidagi uddaburonlar va ularga xayrixoh bo'layotgan kimsalarga aytar so'zimiz: biling, shahar bedarvoza emas. Kunutun sergak va hushyor turgan chegarachilarimiz bor ekan, har qanday nojoiz harakatlarning oldi olinaveradi. Qayta-qayta uringan bilan noqonuniy mahsulotlar ombori to'la beradi.